Hayotda yashashda maqsadingiz nima? Onada maqsad bo'lar ekanmi? Onada sabab bo'ladi. Bolasining bir kulgusi uchun tiriklayin o'ladi. Qoshonalar kerak emas, boyliklar ham kerak emas, bolam kulib yursa emas. Erim xiyonat qildi. O'zimni o'ldiraman. Mayli o'l. Bolaga berma azor, u hali ochilmagan gul. Men tushunmayman, o'zi-ku mayli. Bir er uchun bolalarini qurbon qilgan ayollarni. Nafsiga qul ongi pas mollarni. Bolam kulsin, bolam quvnasin, bolam o'ssin. Erim kelsa kelar, ketsa ketar, bolalarimning otasi. Agar xiyonat qilsa, yoshligimning xatosi. Baribir bolalarimga o'sha xiyonatkor erdan yaxshi ota topib bera olmayman. Mayli, yoshi sal o'tsa bosiladi. Bosilmasa ham qariganda kimga kerak? Ostonamga oyog'idan osiladi. Bolalarim kulsin, bolalarim quvnasin.